Assalomu alaykum, hurmatli hamyurtlar. Sizlar bilan qaron Abduqodir Nizomov. Demak, men hozir butun xalqimga murojaat qilmoqchiman va mana shu murojaatim orqasidan o'zimizni mana shu yurtimizda yashab, yurtimizda katta bo'lib, nonini yeb, suvini ichib, mana shu havosini hidlab, mana shu yurtimizga tosh otayotgan bir ikkita g'alamis kimsalarga ataladi. O'zlaridan dindorlar yasab, o'zlaridan vallomat yasab olib, bir ikkita har xil gaplari gapirayotgan odamlar haqida mana shu murojaatim yo'llamoqchiman. Ya'ni juda ham ko'p mana internet tarmoqlarida bu bizni shu O'zbekistondagi bo'layotgan siyosiy jarayonlar, ayniqsa hozirgi kundagi mana saylov oldi kampaniyalari va saylovga qarshi mana boykotlar e'lon qilishib, har xil o'zlarini aqlli gaplarini, shu dohiyona gaplarini gapirib chiqishyapti, har xil o'zlarini shu fikrlarini aytib, xalqni chalg'itishga va kimlarnidir obro'sizlantirishga harakat qilishyapti. Mayli, urinib ko'rishsin. Lekin shu vaqtgacha e'tibor bermagandim. To'g'ri, tanqidchilar bor. O'zimizni O'zbekistonda ham tanqidiy o'sha yondashadigan jurnalistlarimiz bor. Men o'zim ham ko'proq tanqidiy yondashuvlarim bilan ko'p chiqaman. Lekin mana shu murojaatlari ichida bitta, ya'ni Obidiy degani bor ekan. Ana shu Obidiy degani meni fikrimni tortgani sababi o'sha Azimov Odiljon Obidovich o'sha Andijon viloyatining Balxish tumanidan ekan, aynan men yashab turgan tumandan. Oldin e'tibor bermagandim. Keyin e'tibor berib qarasam, mana shu akamizni shu bir ikkita murojaatlari va hokazolarini ko'rib, o'zi mana shu murojaatimni shu ijtimoiy tarmoqqa joylamoqchi bo'ldim. Aziz hamyurtlar, sizlarga bitta narsani aytmoqchiman. Keyin xulosa hamma o'zi xulosa qiladi. Haqiqiy dindor odam qanday bo'ladi? Haqiqiy Allohni tanigan va haqiqiy islom dinidagi odam qanday bo'ladi? Bitta misol. Mana shu o'zimizni Mavarannahr, ya'ni hozirgi O'zbekistondagi va butun olamga mashhur bo'lgan o'zbekistonlik olim Al-Buxoriy hazratlari. Al-Buxoriy hazratlari qanday bo'lgan? Nima bo'ldi u kishining oxirgi hayotlari qanday tugadi? Buxoro amiri, ya'ni Buxoriy hazratlariga kelib, shahzodalaringa dars bersin saroyda deganlarida Buxoro amiriga, ya'ni rad javobini beradiki, ilm borib o'rgatilmaydi, aksincha kelib o'rganiladi deganlaridan keyin Buxoro amiri Buxoriy hazratlarini, ya'ni chiqib ketsin degan, ya'ni o'sha saltanatdan quvg'in qiladi, ya'ni Buxorodan o'sha chiqib ketsin degan amr qilganidan keyin Buxoriy hazratlari nima qiladi? Samarqandga qarab yo'lga tushadi. Samarqandga qarab ketayotgan vaqtida bir joyda to'xtab, dam olib turadilar-da o'ylaydi bu kishi. Ya'ni hozir Samarqandga borsa nima bo'ladi? Samarqand xalqi uchun, ya'ni Buxoro amirini g'azabi ga uchrab qolish natijasi, ya'ni u kishi Buxoriy hazratlarining orqasidan oddiy xalqqa ziyon bo'lishligini ko'rib bilib, oldindan his qilib, bu kishi Samarqandga ham kirmaydi. Lekin agar Arabistonga qaytib ketganida Arab davlatlari, Arab diyori bu kishini jon deb qabul qilardi. Lekin xohlamadi. Chunki agar xohlasa, o'sha butun Arab davlatlari kelib, bu Buxoro degan yurti tip-tekis qilib Makka poyaga aylantirib ketishi mumkin edi. Sholi keladigan bir tekis maydonga aylantirib ketishi mumkin edi. Nihoyatda qudratli davrga kelgan edi. Lekin xalqiga qarshi, yurtiga qarshi, shohiga qarshi hech qanday bosh ko'tarmadi. Mana Buxoriy hazratlari haqiqiy islom dinini vakili. Ikkinchisi Sufo Alloyor hazratlari. Sufo Alloyorni endi hamma biladi. Mana o'sha din, o'sha o'zimizni din olamidagi mashhur kishilardan bir avliyo desak ham bo'ladi bu kishini. O'zi yashab turgan vaqtida nima bo'ldi? O'zi yashab turgan vaqtidagi o'sha qozi kalonlar, o'sha qozi alamlarini chiqargan fatvolar noto'g'ri ekanligini gapirganligi uchun qozi Sufo Alloyorni yashab turgan shu hududidan bu kishini ham quvg'in qilishadi. Sufo Alloyorni muridlari aytadiki, bir og'iz ayting bu kazoblarni dedi, chopib tashlaymiz dedi. Lekin Sufo Alloyor aytadiki, yo'q dedi. Tegmanglar. Bu qozilar, alamlar, bular o'sha yurtni odamlari. Mana shu yurtni odamlari. Uni ham farzandlari shu yurtni odamlari, turmush o'rtog'i va hokazo urug' hammasi mana shu
adashadi, hamma ham adashgan bo'lishi mumkin, lekin musulmon musulmonga qarshi hozirgi til bilan aytganda boykot e'lon qilishi, hozirgi til bilan aytganda musulmon musulmonga qarshi o'sha fitnalar qo'zg'ashligi bu islomda harom. Ya'ni meni boshimda mana shu kun bor ekan, men buni taqdirimdan deb bilaman. Dedi-da yurtga qarshi, yurtni o'sha odamlarga qarshi bosh ko'tarmagan holatda o'sha shaharni tashlab chiqib ketadi. Endi mana shu obidiyga men mana shu ikkita haqiqiy din vakillarini misol qilib keltirdim. Muhtaram zot, agar siz haqiqiy o'sha islom dinini vakili bo'lsangiz, haqiqatda islom diniga sig'inadigan, o'sha Allohni tanidigan odam bo'lsangiz, men o'ylaymanki, siz o'zingiz yashagan vataningizga qarshi bir og'iz qarshi gaplar gapirmaysiz. Agar sizning qalb ko'zlaringiz ochiq bo'ladigan bo'lsa, agar sizning qalban shu Alloh deydigan bo'lsangiz, besh vaqt namozingizni o'qib, o'zingizni hayotingizni o'ylab, o'zingizni shu hayotingizni, turmushingizni to'g'rilab yuravering. Yoki siz gunohlardan forig'misiz? Yoki siz bir aytaylik bir farishtamisiz? Yoki kechirasiz, Alloh kechirsin, men uzr so'rayman, Alloh kechirsin. Yoki siz uje jannatdan litsenziya olib oldingizmi? Har xil gaplarni gapirib, xalqni orqangizdan yetalashga harakat qilyapsiz. Lekin siz haqingizda, siz yashagan o'sha xalqingiz boshqacha fikrlarni aytishyapti. Siz o'zingiz o'sha turmushingiz nimadir sabab bo'lib o'sha ajrashgansiz, yana boshqa turmush qurgansiz, u yerda yana nimalardir bo'lgan. O'zingiz hayotingiz, kimdir sizning hayotingizga qaraganda o'sha havas qilarli darajadan ayta olasizmi shunga? O'zingiz qaynisingizga uylangansiz. O'zingizni o'sha yashab turgan yeringizda har xil birikda gaplar gapirib fitna chiqargansiz. Nima uchun sizning xalqingiz o'sha oldin sizga yaxshi bo'lganligingizni, keyin sizni adashib qaysidir yo'llarga kirib ketganligingizni aytayapti. Umuman olganda sizni sizlar mana bunaqa chaqiriqlaringiz va sizlar mana xalqni chalg'itishga qilayotgan harakatlaringiz bu sizlarni hech qanday ham diniy ham dunyoviy taraflarga to'g'ri kelmaydi. Endi mana shu holatlar bo'yicha mana shu akani obidiy akamizni qishlog'idagi bir akalarimizni o'sha gaplari bu kishiga nisbatan aytgan gaplari va bu kishini qanday ekanliklari haqida bir ikki suhbat qilganmiz. Mana hozir ularni ham qo'yib beramiz. Mana eshitib ko'ringlar. Internetda ko'rib mana shu O'zbekistonimizga palohmon toshlari otilayotganligini ko'rib o'zimni to'xtata olmasdan asablarim qo'zg'ab chetda turib olib O'zbekistonni rivojlanayotganini ko'ra olmayotgan ba'zi bir kimsalar bugungi paravon hayotimizga ko'z olayotgan insonlardan nafratlanib turibman. Bizning mahalladoshimiz bo'lgan obidiy taxallusi bilan chiqayotgan ukamni O'zbekistonga otgan toshini ko'rib, nafratini ko'rib men g'azabim qo'zg'ab ketdi. O'zbekistonda rivojlanayotganini nega ko'rolmayapsan? Nima uchun? O'zbekiston qanchalik rivojlanayotgan bo'lsa, seni farzandlaring shayda yashayotgan bo'lsa, shu mahalladoshlaring tinch yurgan bo'lsa, yashashi hayoti yaxshi bo'layotgan bo'lsa, ko'chalar obod bo'layotgan bo'lsa, mahalla obod bo'layotgan bo'lsa, nima uchun shuni ko'rolmayapsanmi sen? Men mana shunga meni ajablanyapman xolos. G'azabim qo'zg'ayapti. Senga nisbatan nafratim qo'zg'ayapti ukam. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin va al-aqibati lil-muttaqin va salatu va salam ala rasulihi Muhammad va ala ali ashab ajmain. Biz O'zbekiston fuqarosimiz. Mana Sartepa mahallamiz fuqarosi sifatida butun o'sha chetda yurgan vatandoshlarimiz biz O'zbekistonimizga nisbatan nafrat tosh otayotganlar biz internet larda ko'rib juda bir nafratlanib turibmiz. Bizning O'zbekistonimiz tinch. Alloh taolo shunday va'da beradiki, tinchlik katta ne'mat. Tinchlik tani sahatlik eng katta xudoning bir ne'mati. Shuning uchun biz shukrona bildiramiz. Mana yaqinlashib kelayotgan saylovimizda xudo xolisa hammamiz o'zimizning fikrimizni bildirib, o'zimizning munosib nomzodimizni saylab olamiz. Yurtimiz tinch, obod, tinchlikka hech narsa yetmaydi. O'sha gapirayotgan mana hozir Odiljon degan ukamiz mahallamizdan borib, har xil bir g'oyalar bilan o'zini siyosiy bir o'qib yotgan qog'ozlarni ko'rib biz juda ham bir nafratlanib ketyapmiz. Sen kim eding u, endi kim bo'lib qolding? Seni otang juda yaxshi inson edi.
sen kimlerde domaga tushyapsan? Kimlerde yol quyyapsan sen? Sen adashyapsan sen? Bizning vatanimiz, bizning mahallamiz tinch. Mana mustaqillik bo'lgandan beri hamma narsa imkoniyatlar yaratilyapti. Dinga islohot, erkinlik berildi. Mahallamiz mana hamma sohada rivojlanib boryapti. Taraqqiyot o'syapti, xalqimiz farovonlik o'syapti. Mana hozir aytgandek, mahallangda seni oilang bor, farzandlaring bor, nabiralaring bor. Nimaga sen bunaqa har xil gaplarni internet sahifalarida qilyapsan? Biz shuni o'qib, ko'rib, biz juda bir naflanib ketyapmiz. Sen ko'zingni och. Sen şu yurt farzandisan. Sen adaşmagin. Bunu oylab görgin bunu.